100 dollarga 8 tali набор qilib beraman desam, ishonasizlarmi? Videoga like bosib, kanalga подписка bo'lib borasizlar, bitta-bitta ko'rsatib chiqaman. Xo'p, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 tali набор imiz atiga 100 dollar. Hammasini ochilgan variantini bitta-bitta ko'rsatib chiqaman. Makitadan ikkita quloqli, displey monitorli 500 tali сварочный apparatimiz. Birinchisiga сварка apparat, ikkinchisiga santexnik dazmolimiz 300 gradusgacha qizitib beradi, xo'jalikdagi любой ishni qilib beradi. Uchinchisiga Makitadan оборот регулировка li 10 patronli drelimiz. To'rtinchisiga Makitadan katta motorli оборот регулировка li 125 talik bolgarkamiz. Beshinchisiga пила насадка miz. Xuddi shu bolgarka qo'yib электропил qilib ishlatish mumkin. Bolgarkamizni o'zini защитник ruchka, hamma narsasi chiqib turibdi. Xo'p, oltinchisiga хамелеон очки miz, yettinchisiga bo'lsa santexnika qaychimiz, sakkizinchisiga bo'lsa mana bu omirdan bor bonus qilib qo'shib beryapmiz. O'zi сварка apparati, massa держа lar, maskasi, hamma narsasi chiqib turibdi. Полный mana shu stol ustida turgan набор imiz atiga 100 dollar. Bunaqasi faqat Stroy Toolsda bo'ladi. Videoga like bosib, kanalga подписка bo'lib borasizlar, pastda nomer qoldiraman, aloqa chiqarasizlar. Videoni kengroq tarqatib qo'yasizlar. Набор ni jinnisi keldi. Yangi xo'jalikka bitta olib qo'ysa, любой ishni bitirib beraveradi.